Assalomu alaykum aziz obunachilar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Xo'p, navbatdagi videoyimiz qo'y o'sha kasallik haqida, ya'ni oyog'ida ozgina yiring hosil bo'lgan, o'sha yiringdan qanday qutulish kerak, nimalar qilish kerak, shu haqida bo'ladi. Bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar, xudo xohlasa videoda o'sha qanaqa qilib yuviladi, qanaqa qilib tozalanadi, nima dorilar qo'yiladi, hammasi haqida ma'lumot beramiz va bizni keyingi videolarimizda ham bizni kuzatib boringlar, sababi shu va boshqa kasalliklar haqida ham qo'ldan kelgancha sizlarga ma'lumot beramiz. Qanaqa qilib davolanishi, nima ukollardan foydalanish yoki qanaqa dorilardan foydalanish haqida sizlarga ma'lumot beramiz. Ko'rib turibsizlar, mana oyog'ini bosolmayapti. Ya'ni oyog'ida yiring bor, yaxshigina og'rig'i bor. Buni sizlarga etap-metap ko'rsatib beramiz. Hozirgi etapda buni qanaqa qilib, nima dorilar qo'yish haqida sizlarga to'liq ma'lumot beramiz. Tayyor bo'lsanglar, biz videoyimizni boshladik. Qo'yni yiqitamiz. Qiynamasdan sekin. Xo'p, paypog'ini ochinglarchi. Chang tushmaslik uchun oyog'iga paypoq kiygizib qo'ygandik. Ana hurmatli obunachilar, ko'rib turibsizlar, oyog'i yaxshigina yiringlagan. Buni hozir birinchi o'rinda yuvish kerak, mana hozir suv olib kelib qo'ydim. Yuviladi. Oyog'ini bosolmayapti shu oldi oyog'ini. Iloji boricha tezroq tuzatish kerak, sababi qo'y joni og'riyapti. U kengaygan. Shilinib qopti yana. Sekin sekin. Pishqavormasdan. Buni maxsus spreyi bor, hozir sprey bizda yo'q edi. O'zimizda bor narsalardan foydalanyapmiz. U sprey nomini ham hozir ekranda ko'rsatib o'tib ketamiz. Kimda agar mana shunday holat ko'rsatiladigan bo'lsa, o'sha spreydan foydalanishi mumkin. Xo'p, bunda yiring yaxshigina kechyapti ekan, hurmatli obunachilar. Hozir biz buni endi o'zimizda borlari, pereks vodorod bor, spirt bor i ASD degan shu dori bor. Uni hayvon boqadigan akalarimiz ko'pchilik bilishadi. O'sha dorini tayyorlab, hozir mana shunga qo'yib qo'yamiz. Hozir unga ham o'zingizlar guvoh bo'lasizlar. Mana hurmatli obunachilar, vazelinga shu ASD dorisidan aralashtiryapmiz. Shtobi qurib qolmasligi uchun, ko'proq shu yarani ustida turish uchun aralashtiryapmiz. O'zi aslida buni spreyi bor, boya aytib o'tib ketdim, shundan qilinadi. Va spreyda sprey qo'llanishidan oldin margansovkada yaxshilab yuvib tashlash kerak. O'shanda effekt yaxshi bo'ladi. Margansovkada yuvib, shu spreydan kuniga 2 mahal foyda qo'llab turiladigan bo'lsa, effekt yaxshi bo'ladi, tezroq tuzalib ketadi. Hozir endi biz bugunchalik mana shu narsalardan foydalanyapmiz. Ertaga xudo xolisa o'sha spreyni ham olib kelamiz, margansovkalarni ham olib kelib tayyorlaymiz. Birinchi pereks vodorod bilan yuvib olamiz. Pereks bilan yuvib, spirt bilan dezinfeksiya qilib. Ochib berasizmi? Yaraga pereksdan quyilyapti. Mana. Ikkala qo'llab ochavering, urishib turing. Bo'ldi. Spirtdan ham ozgina quyyapmiz. Bari spirt hali infeksiyalarni o'ldiradi. Endi shu ASD-dan shu yaraga surtib paypoq kiygizib qo'ysak bo'ldi. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana yaraga shu tayyorlagan dorimizni suryapmiz, ASD-ni. Boya aytib o'tganimdek, vaqtincha haligi kengayib ketib qolmasligi uchun ertaga o'sha spreylarni olib kelamiz bunga.
Uni surib olingandan keyin oyog'iga o'sha paypoqni kiygizib qo'yiladi, boya ko'rdinglar. Inshaalloh tez kunda yaxshi bo'lib ketadi. Bo'lmasa shu og'riqdan qo'y ozib orqaga qaytib ketib qolishi mumkin. Iloji boricha yaxshi e'tibor berish kerak, kuniga 2 mahaldan, bo'lmasa qo'y ancha qiynalib qoladi. Xudo xolasa tez-tez mana shunaqa videolardan chiqarib turamiz. Bizni qo'llab-quvvatlab turinglar va kommentariyada yozib o'tib ketinglar. Qanaqa kasallar haqida video qilishimizni, qo'y qanaqa kasalliklar haqida video qilishimizni yoki mollar haqida qanaqa video qilishimizni kommentariyada yozib o'tib ketsangiz, xudo xolasa keyingi videolarimizda ushalar haqida ma'lumot to'plab sizlarga video qilib berishga harakat qilamiz. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan hammaga rahmat. Boya aytib o'tganimizdek, kommentariyada o'sha qanaqa qo'y yoki mol kasalliklar haqida bilishlarga qiziq bo'lsa, kommentariyada yozib o'tib ketinglar. Biz inshaalloh o'sha haqida video qilishga harakat qilamiz. Jo paypoq kiygizilyapti. Hammaga rahmat, hurmatli obunachilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Inshaalloh shunaqa videolardan chiqarishdan to'xtamaymiz.